Assalomu alaykum, ko'hna va navqiron Samarqandning aziz insonlari. Mana biz bugun Akfa kompaniyasining xayriya tadbirini, ya'ni Akfa isitish vositalarini tarqatish aksiyasini tashkillashtirgani munosabatiyla Samarqand viloyatidagi gaz ta'minoti yetmayotgan ayrim tumanlarga, qolaversa chekka qishloqlarga o'z sayohatimizni boshlamoqchimiz va mana shu sayohat davomida mehnatkash xalqimizga isitish vositalarini tarqatmoqchimiz. Demak, bizda ilk manzil Tayloq tumani, biz boshladik. Qo'shchinor mahallasiga yetib keldik. Ayni damda Qo'shchinor mahallasidagi zahmatkash, mehnatkash insonlar bilan birgalikda mana shu aksiyamizni o'tkazmoqdamiz. Qalblaridagi iliq munosabatlar, marhamat. Assalomu alaykum. Hurmatli hamqishloqlar, mana homilarimiz kelib, merberga ehson tarqatyaptilar. Ehsonlarni Alloh dargohiga qabul aylagan bo'lsin. Hamma vaqt mashularga ehsonlarni ko'paytirishga, hamma vaqt sog' salomat yursinlar. Mana shu bizlarga mana shu ehsonni tarqatyaptilar. Rahmat shularga, baraka topsinlar. Shularni kasb-mukonlarga baraka bersin, sog' salomat o'nib o'sib yursinlar. Marhamat. Biz Akfa kompaniyasining xayriya tadbirini tashkillashtirgan tashabbusi munosabatiyla Tayloq tumani bo'ylab o'z sayohatimizni davom ettiramiz. Keyingi manzil esa Tayloq tumani Zarafshon qishlog'i. Demak, biz ketdik. Hurmatli do'stlar, biz Akfa kompaniyasining issiqlik ta'minoti aksiyasi tashabbusi ila Payariq tumaniga ham yetib keldik va nihoyat Akfa kompaniyasining issiqlik vositalarini xalqimizga tarqatish arafasida turibmiz. Marhamat. Mana hurmatli xonimlar va janoblar, biz ayni damda Payariqning mehnatkash xalqidan, ajoyib insonlaridan Akfa kompaniyasiga bag'ishlangan navbatdagi fikrlarni qabul aylasda davom etganmiz. Demak, marhamat. Assalomu alaykum. Men shu televideniyani yigitlariga, mana bizlar Akfa kompaniyasidan mana yordamlar beribdi kolxozchilarga, minnatdormiz. Mana Asha joni fermerga baraka bersin. Bundan ham martabalar ulug' bo'lsin. Saylov kunlari yaqinlashyapti. Men saylovlar bilan tabriklaymiz. Yurtboshimiz boshqasi omon bo'lsin, dunyomiz tinch bo'lsin. Yangi yillar yaxshi o'tsin hamma uchun, omad keltirsin oilalarga. Rahmat sizlarga ham. Sog' bo'lingizlar. Mana hamma kolxozchilarga yordam beryapti. Alisher Jordi fermerga baraka bersin. Hamisha martabasi ulug' bo'lsin. Rahmat sizlarga ham. Salomat bo'lingizlar. Tashakkur deymiz, rahmat. Biz Payariq ahliga, qolaversa barcha O'zbekistondagi ajoyib insonlarimizga sihat salomatlik yor bo'lsin deymiz. Qolaversa mana shunaqaga xayriya tadbirini tashkillashtirgan Akfa kompaniyasi rahbarlariga ham barchaning o'z minnatdorchilik. Hurmatli xonimlar va janoblar, guvohi bo'layotganingiz kabi Akfa kompaniyasining issiqlik ta'minoti aksiyasi hali davom etadi. Bizni kuzatishda davom eting. Keyingi manzil aynan sizning yashash joyingiz, tumaningiz yoki qishlog'ingiz bo'lishi mumkin. Xullas, bizni kuzatishda davom eting. Mana hurmatli xonimlar va janoblar, biz Akfa kompaniyasining issiqlik ta'minoti aksiyasi bo'yicha o'z safarimizni davom etyapmiz. Biz Payariqning navbatdagi qishloqlariga ham tashrif ayladik va Akfa kompaniyasiga atalgan navbatdagi fikrlar, demak, qabul aylasda davom etganmiz. Marhamat azizlarimiz, kuzatamiz. Rahmat, men sizlarga ma'lumotlarni hisobga olib, mana shu kompaniyalaringizdan issiqlik nimasini berayotgan ekansiz, sizga katta rahmat. Biz xursandmiz shuncha xalqimizni mana yejaslab berayotganlaringiz uchun. Mana shu sizlar olib borayotgan ishlaringizga bu yildan ham, endigi yildan ham mana katta rahmat.
sizlarga rahmat. Mana kelib tarqatyapsizlar ekan. Xalqimiz xursand. Shunga quvonchmiz. Sizlar hamma vaqt mana shunday qishloqlarga yordam qilsalar, qishloq sizlar bilan xalq prezidentimiz uchun. Bizlar prezidentkamiz. Shuning uchun rahmat sizlar. Mana albatta hurmatli xonimlar va janoblar, kechishiga qaramasdan biz Payariqning boshqa chekka qishloqlariga ham yetib keldik va albatta xalqimizga Akfa kompaniyasining issiqlik ta'minoti aksiyasi tashabbusi ila xalqimizga, ya'niki Payariqning zabardast xalqiga Akfa ta'minot isitish vositalarini tarqatishda davom etyapmiz azizlarimiz va bizni kuzatishda davom eting. Aynan keyingi manzilimiz sizning yashash joyingiz va xolangi qishlog'ingiz yoki tumaningiz bo'lishi mumkin. Va azizlarimiz, aynan mana shu hangi qishning sovuq kunlarida xalqimizni o'ylayotgan, ya'niki ularga issiqlik ta'minotini yetkazib berayotgan Akfa kompaniyasiga yana bir bora barcha aziz do'stlarimizni Payariq, qolaversa barcha Samarqand ahlining o'z minnatdorchiligini izhor aylamoqchimiz. Azizlarimiz, bizni kuzatishda davom eting. Xon ahliga ham Akfa kompaniyasining isitish vositalarini tarqatish arafasida turibmiz. Mana u yerda juda ham bir ko'plab yurtdoshlarimiz, yaxshi insonlarimiz to'planishgan. Marhamat, Akfa kompaniyasiga bag'ishlangan, ya'niki mana shu xayriyadorlik tashabbusiga bag'ishlangan navbatdagi fikrlarni qabul aylasda davom etkaymiz. Demak, marhamat azizlarimiz. Akfa kompaniyasiga mana shu qilayotgan tashabbuslarga katta rahmat deymiz. Mana rahmat sizlarga. Sog' charchamangizdan. Ko'rdingiz, biz esa mana shu qangi yarim tunlarda xalqimizni o'ylab beminnat xizmat qilayotgan Akfa kompaniyasiga ham yana bir bor. Mana shu ajoyib insonlarning cheksiz minnatdorchiligi. Kompaniyalarimizga omad, yaxshi kunlaringiz ko'p bo'lsin. Alloh katta rahmat sizlarga. Yaxshilik ishlatinglar, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.